har bir bolakay bilishi kerak bo'lgan foydali odatlar haqida gaplashamiz. Avvalambor, kuningiz barakali bo'lishi uchun erta uyg'onishni odat qiling. Ertalab badan tarbiya bilan shug'ullansangiz, kun davomida kayfiyatingiz yaxshi bo'ladi. Ertalab yuz qo'llarni yaxshilab yuving. Ovqatdan oldin va keyin ham qo'llarni yuvishni esdan chiqarmang. Har kuni ikki mahal, ertalab va kechqurun tishlaringizni tozalab oling. Sochlarni taraganda ham ko'rinishingiz tartibga keladi. Ham soch tolalaringiz mustahkamlanadi. O'z boshingizni toza saqlang. Ozoda insonni hamma hurmat qiladi. Ko'proq vitamin va minerallarga boy mahsulotlar iste'mol qiling. Yegulikni yarim chala tashlab ketish tarbiyasizlik alomatidir. Tarbiyali bola bo'ling. Taomni oxirgacha yeng va tozalab qo'ying. Isrof bo'lmasligi uchun taomni idishingizga kerakli miqdordagina soling. Kun davomida oz-ozdan suv ichib turing. Bu tanangizga quvvat, ruhingizga yaxshi kayfiyat beradi. Maktabda darslarni diqqat bilan tinglang. Yangi bilimlarni o'zlashtiring. Ko'chada yurganingizda axlatni maxsus qutilarga tashlang. Tozalikka rioya qiling. Kiyimlaringizni ozoda saqlang. Ularni muntazam yuvib turing. Ayniqsa paypoq va ichki kiyimlaringizni. Toza uyda dard qolmas deb bejiz aytishmaydi. Uyingizni tozalashda kattalarga dastyor bo'ling. Nafaqat o'z uyingizni, balki unga yondosh hududlarni ham tozalab turing. Bu yaxshi xulq belgisi. O'yinchoq va boshqa buyumlaringizni tartiblab turing. Tartibli xonadonda faiz bo'ladi. Yutuq inson bo'lib yetishib chiqish uchun darslarni, uyga berilgan vazifalarni o'z vaqtida bajarib, qo'shimcha kitoblar ham o'qing. Darslarni qilib bo'lgach, dam olish vaqtida ozgina o'zingizni xursand qilib tursangiz bo'ladi. Tanangizni kundalik kirlardan tozalash uchun vaqti-vaqti bilan cho'milib turing. Uyqu yetarli miqdorda bo'lsa, bu tanangiz sog'lom bo'lishiga yordam beradi.